obviously, the new president has brought some openings to Uzbekistan and. Sussiz. Yangi prezidenti O'zbekistonni anchayin ochdi. Bu kabi o'zgarishlar, yangilanishlar diniy sohada ham kuzatildi. Biroq diniy erkinliklar bilan bog'liq ahvol hanuz o'ta jiddiy. Ko'plab cheklovlar amalda. O'tgan yili Birlashgan Millatlar Tashkilotining diniy erkinliklar bo'yicha eng nufuzli eksperti, maxsus ma'ruzachisi O'zbekistondagi vaziyat bo'yicha o'zining hisobotini e'lon qildi. Xalqaro tashkilot vakili 2017-yilda O'zbekistonga safar qilgan edi. Ma'lum bo'lishicha, u O'zbekistonda diniy erkinliklarning qanchalik cheklanishi, diniy amallar va e'tiqodli musulmonlar ustidan mavjud nazorat yuzasidan o'zining chuqur xavotirlarini izhor qilgan. Demak, BMT O'zbekistondagi diniy erkinliklarga qo'yilgan cheklovlardan hanuz jiddiy tashvishda. Xalqaro tashkilot o'z navbatida o'zbekistonlik mas'ullarni bu sohadagi muhim qonunlarni qayta ko'rib chiqishga ham chaqirdi. Ulardan biri esa 1998-yilgi vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun bo'ladi. Bu hali O'zbekistonning yangi prezidenti va hukumati amalga oshirishi kerak bo'lgan muhim ishlar. Biz ham xavotirdamiz. Chunki hali hanuz minglab kishilar diniy ayblovlar bilan qamoqxonalarda yotishibdi. Ulardan ayrimlari o'zining diniy amallarini bajarishdi. Hukumat tomonidan qat'iy belgilab berilgan yo'l-yo'riq hamda tartib-qoidalarga amal qilishmagani vajidan qamalishgan. Ba'zi birlarga terrorchilik bilan bog'liq ayblovlar qo'yilgan. Bu mutlaqo qabul qilib bo'lmas holat va inson huquqlari bo'yicha xalqaro qonunchilikka zid. Shu bois ham O'zbekistonning yangi prezidenti qilish kerak bo'lgan ishlar hali talaygina. Diniy erkinlik sohasidagi har qanday ijobiy o'zgarishlar, yangilanishlar ham so'zsiz juda xush qarshilanadi. Positive signs would be very welcome in this area as well of religious freedom.